Bu uchta narsani har qanday ayol kishida ko'rgan erkak uni hurmat qilishni to'xtatadi. Birinchisi, o'ziga nisbatan ishonchi haddan tashqari tushib, juftini yo'qotishdan haddan tashqari qo'rqqan ayolni. Ikkinchisi, kerakli paytda yo'q deya olmaydigan va o'z fikrini bildirishdan qo'rqadigan ayolni. Uchinchisi esa juftiga haddan tashqari bog'lanib, qo'pol qilib aytganda juftidan xudo yasab olgan ayolni.